Assalomu alaykum, O'zbekiston. Xullas, jangdan keyingi sovg'alar boshlandi. Xullas, akalarimiz shunaqangi sovg'a berish, to'g'risi men hayratdaman. Bundan bir hafta oldin Yangiobod bozoridan 100 mingga полный kiyim qilgandim. Ustimda turgan mana shu двойка ni o'zi, short ekan o'zi 100 dollar. Hozir bitta krossovka kelgan, shuni ko'rsataman sizlarga. Man tushimga kirmagan narxdagi oyoq kiyim. Qarab turinglar. Xo'p, bismillahirrohmanirrohim. O'zi сразу taniydi mana emblemasini ko'rganda. Jordan akani emblemasi. Mana. Yo, bismillahirrohmanirrohim. Xullas, mana bu носки 14 dollar ekan, do'stlar. Tasavvur qilaveringlar уже, maniki. Oh, oyoqni yaxshilab yuvish kerak mana teshikda. 23 raqamli. Yo, bismillahirrohmanirrohim. Tayyormisizlar? Hozir oyoq kiyim shunchaki ko'rsataman, shunchaki mazza qilasizlar. Keyin oxirida narxini aytaman. Maniki. Вид ini qaranglar do'stlar, chiroyliligini. Mashalloh. Taglarini qaranglar. Haqiqiy чисто original Jordan'ni krossovkasi, maniki imzolari ham bor. Narxi 700 dollar ekan почти. 708, balki undan ham qimmatdir. Tasavvur qilasizlarmi? Allohga behisob shukrlar bo'lsin. Nima deyman? Akalar, rahmat sizlarga, umrlaring uzoq bo'lsin. Shuncha hurmat, izzat qilib menga подарка berayotgan bo'lsa, menga bir berdilar, Alloh sizlarga ming bersin. Jonlaring sog' bo'lsin, O'zbekiston. Rahmat hammaga. Biza dars yurish davom etamiz. Endi oyoqni yuvib kelay.